Nexia 1ga bitta komplekt yig'ib beryapmiz. Narxini oxirida aytib o'taman, bitta ko'rasizlar. Kenwood komplektini yig'ib beryapmiz. Bu olayotgan xaridorimiz o'zi Rossiyada ishlar ekanlar, Kenwood o'sha yerda ko'rgan ekanlar. Qaranglar, model Kenwood 560 model. Hop, magnitofonimizni o'zini ko'rinishi. Radio, fleshka, Bluetooth, 13 ta ekvalizer, bittada ikkita telefonni поддерживать qiladi. Hop, oldi orqa kolonka sabvuferlarni alohida регулировка qiladi. Simsiz bemalol muzika eshitib yursanglar bo'ladi. Hozirgi paytda nafaqat O'zbekiston, Rossiyada ham eng популярный magnitofonlardan bittasi hisoblanadi. Hop, magnitofonimiz shu. Kolonkaga keladigan bo'lsa, Kenwood 1066 пищалка li kolonkani, ya'ni oldi tarafga shu kolonkani qo'yadigan bo'ldik. Hop, orqa tarafiga o'sha легендарный original 718 kolonkasi. Bitta ko'rsanglar bo'ladi. Originali. Bu ustida setkalari turish holatini bitta ko'rsatib qo'yaman mana. Mana shunaqa holatda turadi. Hop. Endi bu magnitofon, bu kolonkalarni ovozini yanada sifatli, yanada baland chiqish uchun biza Kenwood усилитель maslahat beruvdi. Ular yo'q, menga Sony berasiz dedilar. Mana ko'rsanglar bo'ladi, original Sony усилитель. Hop, bu narsalarni ulash uchun biza mana bunaqa Pantera simidan foydalanamiz. Mana shu hamma komplektimizni 279 dollar qilib beramiz. Sizlarga ham shunaqa original komplekt kerak bo'lsa, pastda raqamlar qoldiramiz, albatta aloqaga chiqinglar.